assalomu alaykum aziz dindoshlar quron o'qishni o'rganish deb nomlangan darsimizning o'n ikkinchi darsiga ge xush kelibsiz bugungi darsimizda maun surasini to'liq o'qishni o'rganamiz maun surasi qur'oni karimda bir yuz yettinchi sura hisoblanadi hamda yettita oyatdan tashkil topgan hozir man sizga qur'oni karimdan birinchi ko'rsataman keyin birgalikda o'qishni boshlaymiz biz hozir qur'oni karimdan ko'ramiz auzi bismillah bilan o'qish yodingizdan chiqmasin qur'oni karimda maun surasi mana ko'rib turganingizdek olti yuz ikkinchi betda joylashgan ekan biz o'tgan safarda esingizda bo'lsa kafsar surasini o'qidik buni bugun esa mana maun surasini xudo xohlasa sizlar bilan to'liq o'qishni o'rganamiz umumiy holatda ozgina tushuncha berib o'tamiz mana bunisi bir yuz yettinchi sura degani hamda yettita oyatdan tashkil topgan va ko'rib turganingizdek birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi beshinchi oltinchi va yettinchi oyatlar mana ko'rib turganingizdek hozir biz birinchi oyatdan boshlab daftarimizga yozib olamiz hamda birgalikda sizlar bilan tahlil qilamiz keyin qur'oni karimdan bitta bitta holatda o'qib boraveramiz hozir biz maun surasini daftarimizga to'liq holatda yozib oldik mana bu yerdan bismillahdan boshlab yozdik keyin mana bitta sharhlari birinchi oyat ikkinchi oyat uchinchi oyat va to'rtinchi oyat bunisi beshinchi oyat hamda oltinchi oyatlardan tashkil topganman oltinchi va yettinchi oyatlar yettita yat ekan yettita oyatdan tashkil topgan ho'p birinchi navbatda hozir sizlar bilan maun surasini bir boshdan boshlab o'qishni boshlaymiz birinchi navbatda bismillahni hozir eshitib olamiz chunki biz buni o'tgan safar tahlil qilgan edik shuning uchun shunchaki audio holatini eshitib olamiz bismillahir rohmanir sizlar bilan bismillahni o'qib oldik endilikda birinchi oyatdan boshlab sizlar bilan tahlil qilishni boshlaymiz mana birinchi oyatni men yaqinlashtirib oldim hozir endi shuni sekin sekin tahlil qilamiz ho'p birinchi oyatimiz bu yerda aro ayta deb yozilgan bu yerda hech qanaqa qoida yo'q birinchisi ada keyin ro harfi ro harfi yo'g'on o'qiladi nega deganda chunki biz sizlarga o'tganmiz ro harfini ustida fatha yoki domma bo'ladigan bo'lsa ro harfi yo'g'on o'qiladi shunda aro ayta keyin bu yerda ayta deganda esingizda bo'lsa ya va vav harflari sukun bilan kelib undan oldingi harf fathalik bo'lsa lin harfi bo'ladi lin degani yumshoq o'qish degani biz shunaqa yumshoq o'qiymiz shunchaki lin qoidasi deb aytib ketamiz shunda aroayta endi qaranglar bu yerda vasli hamza o'qilinmaydi chunki bizda qoida bor edi vasli hamza so'z o'rtasida kelsa o'qilinmaydi shunda biz t a l to'g'ri bunga o'tib olamiz vasli vasliy hamzntushundingiz vasli hamza nima uchun o'qilmas ekan so'z o'rtasida kelsa o'qilmaydi shunda bu nima bo'ldi aroaytal la ikkita ikkital chunki aroaytal la zi yerde, bittim, keli, bu yerda chuchuk z hamda bu yerda mattabiy bor ya so'ziga kelib o'zi hech qanday bo'lsa mattabiy bo'ladi mattabiy degani ikki harakat cho'ziladi yani degani shunda zi deganda ikki harakat cho'zamiz keyin bu yerda yuka vi yana shu yuka vi bu bitta qoida yo'q shunchaki mahrajga e'tibor bersak bo'ldi keyin bu yerda vasli hamza yana vaslihaz so'z o'rtasa kel yana o'qilinmaydi shunda b i qaranglar lam harfidan so'ng tashdid kelsa lam ham o'qilmaydi shunda bu va bu o'qilmayapti to'g'rimi vasli hamza va lam o'qilmaydi shunda b i d tushib olamiz mana bu yoqqa shunda b i d bi din deb o'qiladi mana qarang b i d nega laaslihaiz o'qilmadi so'z o'rtasiga kelgani uchun lam nega o'qilmadi undan keyin tash kelgani uchun shunda b i d bid keyin yana bitta ikkita işte, d buyetda bid dii d i qarang bu yerda ye ye so'zida kelib o'zi hech qanday belgiasama tabiiy endi qaranglar bu yerda yani oyat tugayapti oyat tugasa biz o'zimiz nima qilamiz sukun qo'yib olamiz vaqf birinchi qoidaga ko'ra sukun qo'yiladi shunda bu kasra o'qilinmaydi chunki sukun qo'ydik shunaqa qoida bor edi bizda oyat tugayotgan paytida fatha kasra dommalar bo'lsa olib tashlab o'rniga sukun qo'yiladi vaqf birinchi qoida edi endi bu yerda kasra yo'q sukun bor to'g'rimi bizda qoida bor edi madtabidan so'ng sukun oriz kelsa mad oriz bo'lib ikki to'rt olti harakat cho'zib o'qiladi ya'niki bu yerda din degandi d i i cho'zii di dinni demak ikki to'rt olti harakat cho'zib o'qisak bo'lar ekan mad oriz qoidasi ho'p endi tezroq sharhlaymiz bu yerda ron uyg'on o'qir ekanmiz hamda tal laga tushib olamiz mattai ikki harakat cho'zamiz keyin bu yerda vaslihamiz va lam o'qilmar ekan hamda din deb cho'zi holatda o'qar ekanmiz ho'p endi shuni sizlar bilan hozir quroni karimni birgalikda o'qiymiz ho'p endilikda mana qur'oni karimni ochib oldik hozir birinchi oyatni yaqinlashtiramiz shuni o'zini yana bir tahlil qilib ketamiz shu yerda qarang bu yerda o'zi rangli holatda berilgan ro yuyg'oni o'qiladi keyin t ali lga tushamiz ikki harakat cho'zamiz keyin bu yerda o'qilinmaydi mana rangidan bilsangiz bo'ladi o'qilinmaydi hamda din deganimiz yana shu holatda ikki to'rt olti harakat cho'zib o'qiladi endilikda shuni hozir o'qilishini eshitamiz bismillahir rohmanir rohim e'tibor bergan bo'lsangiz oxirida din deganda ikki to'rt olti harakat cho'zib o'qisa bo'ladi bunisi ixtiyoriy ho'p endi keyingi oyatimiz ikkinchi oyatimizni hozir daftarda sharhlab olamiz keyin yana qur'on kitobiga qaytamiz demak ikkinchi oyatni sharhini ko'rar ekanmiz ho'p ikkinchi oyatni hozir yaqinlashtirib olaman bir boshdan boshlab sharhlab sharhlab keteamiz qaranglar bu yerda fa deganda quyidagi belgimiz mattabiiga teng ya'ni ikki harakat cho'ziladi fa za ikki harakat fa lika bu yerda qoida yo'q mana faza ikki harakat cho'zaiz bo'ldi faza lika endi qarang vasli ham kelsa o'qilinmaydi shunda k a l ga tushib olamiz ikkita l shunda fa za likal la vi ikki harakat cho'ziladi hamda yadu ham hamda man qaranglara bu yerda sukun borku sukun bo'lgani uchun bu yerda ikkita harf bo'ladi birinchisi sukunlik ikkinchisi esa dommalik bo'ladi mana dommalik shuning uchun bu yerda mahrajga e'tibor berasiz hozir mana mahrajni audio holatida yana tushuntirib ketamiz keyin bu yerda u l lga tushib olamiz hamza yana o'qilinmaydi hamda bu yerda ya ti yana shu mad oriz qoidasi endi fath olib tashlab o'rniga nima qo'yamiz sukun qo'yamiz shunda ya tim m deb to'xtaniladi hamda mmiz bildirib o'qiladi hech nima yo'q tim m deb bildirib o'qiladi hamda ikki to'rt olti harakat cho'zib o'qisa bo'ladi yana qaysi qoida shu mad oriz qoidasi ho'p yana bir marta tez aytib ketamiz bu yerda ikki harakat cho'zlar ekan k Vasli lgauho vaslihamizo'rtasigaa o'qilinmaydi v yana mart ikki harakat cho'ziladi bu yerda mahrajga e'tibor beramiz Vasli vaslihamiz o'qilinmaydi hamda yana shu mad oriz fathani olib tashab, o'rniga sukun qo'yamiz endilikda hozir endi qur'ondan ko'ramiz shuni mana qaranglar ikkinchi oyatimiz mana qur'oni karimdan birgalikda sizlar bilan ko'ryapmiz mana qur'oni karimni birga ko'rsak bo'ladi mana e'tibor bersangiz mana mattabiyga teng fazalikal la zi ikki harakat cho'ziladi mattabiy keyin bu yerda mana nima bor manamanbunga e'tibor beramiz mahrajga hamda laga tushib olamiz keyin ti deb o'qiladi endi shu oyatni hozir sizlar bilan o'qilishini yana bir bor eshitib olamiz ikkinchi oyatimizni ham o'qib oldik endilikda uchinchi oyatimizni oyatimizniyaa daftardan birgalikda tahlil qilamiz ho'p uchinchi oyatimiz bu yerda vala deganda mattabiiy bor chunki mana alifni ustida hech qanaqa belgi yo'q ustida alifa undan odi fathalik shunda vala endi qaranglar mana bu yerda noodatiy harflar mavjud man yana ham yaqinlashtirib olaman sizga yaxshiroq tushunarli bo'lishi uchun qarang bu yerda har doim mana shundaqa bug'i h harfi bilan keladigan noodatiylarda har doim bug'i h topiladi mana bu bug'i h bu mana bu aniq mana nuqtasi yo'q hech qanaqa demak bug'i h bu mana bug'i h keyin bu bunga teng demak hu bo'ldi to'g'rimi endi qarang endi buni yani, yani buniusida o'qiladi buni bunisida bunday belgicha bo'lyapti bu shu bug'i hni ustiga chiqariladi mana boshqa harf bor deganida mana bug'i h ustiga chiqarildi yani, endi bu qaysi harf desa nuqtasiga qaraladi nuqta ikkita nuqta tagidami demak bu ye harfi demak birinchi ye o'qiladi lekin birinchi bu hni topib lekin birinchi ye o'qiladi mana buni tepa qismi ikkita nuqtasi bo'lgani uchun bu ye ni beradi mana ikkita nuqta ye borku nuqtada qaranglar ikkita nuqtasi borku yeni shuning uchun bu ye bu mana ye keyin a o'qiladi mana ya ko'rdinglar endi bu bu h man. mana endi mana shu yaga bu h qo'shiladi mana mana bu h qo'shiladi endi usi bor mana bu mana mana man. ko'rdingizmi ya hu mana shuni noodatiy holatda qur'on shu holatda yozadi mana bu buhni yozadi mana bu i mna yeni ustiga chiqarib yuboradi yligini qayerdan bildik tagida ikkita nuqtasi borligidan ko'rdingizmi mana shunda ya hu degan holatda o'qiladi bu yerda keyin ikkita harf yana birinchisi sukunlik ikkinchisi dommalik keyin birinchi sukunlik bo'lganda ozgina ushlab turiladi hozir buni audio holatda yana ham tushunarliroq holatda bilish mumkin ho'p keyingisi bu yerda la ikki harakat cho'ziladi bu y o'qilinmaydi mana quyidagi belgicha bi ikki harakat cho'zishni bildiradi xolos bu ye asos vazifasini bajaryapti la deb ikki harakat cho'zasiz keyin bu yerda yani yana, yana shu mat ikki harakat cho'ziladi mana bu cho'ziqni bildiradi yana ikki harakat cho'zamiz keyin bu yerda vasli vaslihamiz yana o'qilinmaydi vasli vaslihamiz o'qilinmagandan keyin to'g'ri chiqib olinadi shunda mil mis kini yana shu buni olib tashlab o'rniga sukun qo'yiladi yana shu mad oriz qoidasi bo'ladi ki bu shunchaki nima madtabiiy madtabiiydan so'ng sukun oriz kelsa mad oriz bo'lib ikki to'rt olti harakat cho'ziladi shunday keyin deb o'qiladi bu mad oriz qoidasini beryapti ho'p buni sal uzoqlashtirib olamiz endi tez tez yana qoidana aytib ketamiz ho'p bu yerda asosiysi valada mattabiiy bu yerda aytdim mana yoyib berdim ho'p ketdik bu yerda ikki harakat cho'ziladi ikki harakat cho'ziladi mi keyin bu yerda mil, mil miski degan holatda o'qilinadi endi shuni hozir yana har doimgidek qur'oni karimdan ko'ramiz bu yerda juda ham chiroyli holatda rangli holatda berilgan mana qarang bu yerda vala ikki harakat cho'ziladi mana ye a mana qarang ye a hu keyin buyerda bu yo'g'on o'qiladigan harf yo'g'on o'qiladi la ikki harakat cho'ziladi ikki harakat cho'ziladi keyin mana mil m bu chunki yumalog'i bormi shuni ham nimaligini bilamiz mana mil miskin degan holatda o'qilinadi ekan hozir yana bir bor sizlar bilan buni audiosini eshitib olamiz audiosini ham sizlar bilan eshitib oldik endilikda to'rtinchi oyatimizga tushamiz mana to'rtinchi oyatni hozir yana daftarda ko'ramiz keyin yana qur'onga qaytamiz ho'p to'rtinchi oyatimiz mana to'rtinchi oyatimizni ko'rsangiz bo'ladi bu yerda unchalik ko'p qo'yda yo'q xudo xohlasa qaranglar mana bu yetta fava favay ye favay qaranglar ya va vav harflari sukun bilan kelib und fathalik bo'lsa lin harfi bo'ladi mana bu bu lin harfi bu yoq lin harfi bunisi emas shunda mana chunki ya va vavda sukun undon fathalik bo'lsa lin harfi bo'ladi lin nima edi yumshoq o'qish biz o shunaqa yumshoq o'qiymiz unchalik e'tibor bermasak bo'ladi shunda favay keyin favay le bu untaku uni to'g'rimi endi qaranglar bu yerda sukunlik nun harfidan so'ng yana bitta l harf kelib qolsa sukunlik nunni l ga o'zgartirib g'undasiz o'qiymiz idg'om qoidasi ya'niki bu favay le favay le u favay lul l u uda mana favay le u le u l ikkita lda bu n o'qilinmaydi desak ham bo'ladi shunchaki mana bu yerda nima bo'ldi favay li u i̇şte biter, لول, yana, le ikkita l qilib ketasiz mana favay lul yana bitta l bor favay lul shunday mana qarang favay li u le l iman favay lul lil mu sollin bitta sallalar ko'proq ekan e'tibor berasiz l u nku n o'qilinmaydida n ni l ga o'zgartirib <rium> ketiladi mana fa vay lul lil mu sol li degan holatda o'qilinadi mana keyin bitta lin qoidasi bor ekan yana shu har doimgidek madori yana buni olib tashlab o'rniga nima qo'yamiz sukun belgisini qo'yib olamiz endi yana shuni hozir qur'ondan ko'ramiz mana qarang qur'oni karimda albatta har doimgidek rangli holatda bo'ladi shunda yana ham osonroq bo'ladi xudo xohlasa bir e'tibor bersangiz mana fa vay Pojit, yani keita, mana qarang o'qilmaydigan qilib qo'yibdi aki n laga o'zgarib ketadida mana favaylul lil musollin deb o'qiladi endi shuni hozir yana bir bor sizlar bilan audiosini eshitib olamiz va keyingi oyatga o'tamiz favaylu lil musolli audiosini eshitib oldik lida oxiri tugaytganda mad oraz aytdik fathani olib tashlab o'rniga sukun qo'yamiz ho'p endi keyingisi keyingi oyatimiz beshinchi oyatga keldik hozir buni yana bir bor daftarda tahlil qilib keyin yana qaytamiz mana bularga e'tibor bering hozir mana, mana shu Kur mana. daftarda ko'ramiz mana qarang noodatiylar bor shularni hozir tahlil qilamiz birgalikda demak daftarga ketdik ho'p beshinchi oyatimiz mana daftarga tushib oldik mana bu yog'i salgina bo'yalib ketdi qarang shu joyni ko'rsatay qur'onda man sizga mana qaranglar hozir bu yerda vasli hamza bor mana qaranglar vasli hamza mana mana shu shuni e'tibor beringlar manda sal daftardi bo'yalibdi shu joyi hozir mana shu joyni daftardan ko'rsataman mana qarang bu vasli hamzada mana mana bu vasli hamza mana vasli hamza so'z boshida kelsa a o'qiladi qachon a o'qiladi qachonki lam harfi bilan vasli ham so'z boshida kelsa a o'qiladi shuning uchun tepasiga a belgisini qo'yib qo'ydim shunda vasli hamza so'z boshida lam harfi bilan kelsa a o'qilar ekan shunda allavi yani buyerda qarang yani ustida hech qanaqa belgi yo'q undan oldin kasralikmi demak mattabiiy ikki harakat cho'ziladi allavi na hum m bildirib o'qiladi hech qanaqa g'unna yo'q hum deb ushlab turish yo'q shunchaki mani bildirib o'qiysiz hum keyin bu yerda qaylar diqqat qilamiz shuni ko'pchilik n deb o'qib qo'yapti yo'q buni n deb bu o'qilinmaydi bu bu ixfo qoidasi bor bu yerda ya'niki sukunlik nun harfidan so'ng o'n beshta ixfo harflari kelib qolsa sukunlik nun harfini o'zidan keyin keladigan harfning mahrajiga yashirib g'unna bilan o'qiladi ya'niki shu ozgina g'unna bilan o'qiladida huli bu yerda n deb de bildirib o'qilinmaydi keyin bu yerda sola mana bunisi lada mana bunisi la sola so bu yetta alif kelyapti bu cho'ziq vazifasini bajaryapti shunda sola ikki harakat cho'ziladi endi qarang bitta yerda noodatiy bor bir nechta noodatiylardan tashkil topgan qarang buni qanday o'qiymiz bir boshdan ketaveramiz qarang mana bunday yuryapman qarang ikkita nuqtasi bor ikkita nuqta qaysi harfda bor ikkita nuqta tda bor demak bu t ekan mana qarang yozib olaman mana qarang ikkita nuqta t da bor demak bu t i tagida kasra kelyapti demak ti endi bu bunday yumaloqda ham tepag shunday ketyapti bu h harfi biz buni arab arabyoh otgandik mana bunaqa harf bu mana bu bunaqa h bor ediku mana shu x mana i mana tagida kasrasi bor mana ti hi bo'ldi mana i bu bu mana ti tixi bo'ldi oson bo'lib qoldi ko'rdingizmi mana nuqtasi bormi t t i bu bu shunaqa holatda yoziladida bu hni xohlasa tepa qismi yozilmaydi bitta aylanasidan h ekanligini bilib olish kerak buni yana boshqacha holatlari ham bor masalan bunday yozilishi ham mumkin mana bunday bo'lib bunday bo'lib ketishi ham mumkin mana orasi ochiqroq bo'lishi mumkin mana shu yoki boshqacha holatlari ham bor ya'ni bunday bo'lib ketishi ham mumkin buni shu tepa yoki pastki yumalog'idan shu h ekanligini bilib olamiz mana tiitusunarli bu keyin bu yerda sa ikki harakat cho'ziladi Hoon. yana shu buni olib tashlaysizda o'rniga nima qo'yasiz sukun belgisini qo'yasiz Madoris 2 4 6 harakat cho'ziladi tushundiniza qanday o'qishni nuqtasidan tiligini bilasiz Bu yumaloqni bittasi bor, demak bu hayga teng endi keling hozir yana shuni Qur'on karimdan ko'ramiz buni. aytib o'tdim boshda nima o'qiladi dedim vasihamiz a o'qiladi nega chunki lam bilan birga kelsa u a o'qiladi Allazi ikki harakat cho'ziladi chunki yerda hech kasralik. Allazina hum bu yerda yana qarang mana yashilda beryapti yani ya'niki shu iffo qiling degan hamda sodni yuqori o'qiysiz la mana keyin mana t ikkita nuqtasi bor t i him keyin sa ikki harakat cho'ziladi hui qaysi qoida mat ikki to'rt olti harakat cho'zib o'qiladi endi shuni hozir yana audioda eshitib işte olamiz qarang <laughs> ana bu oyatni ham sizlar bilan eshitib oldik endilikda oltinchi oyatimizga tushamiz mana oltinchi oyatni keling shu yerni o'zida tahlil qilamiz nima deysiz ancha moslashib qoldingizku to'g'rimi qarang yana shu vasli hamza so'z boshida kelsa a qiladi shunda alla zi ya so'ziga kelib o'zi o'ziga chiqqandemak mattabiiy alla zi zi ikki harakat chiziladi zi na hum m bildirib o'qiladi chunki m harfidan so'ng m va b yo'qmi demak m bildirib o'qiladi hum yu ro bitta roda qarang bitta o'zi bu alif so'zga kelib o'zi hech o'z fathalik to'g'rimi mat mattabiy mattabiydan so'ng hamza kelsa mad muttasil bo'lib to'rt harakat cho'zib o'qiladi shunda bu yuro deb to'rt harakat cho'zasiz hamda uni yana mad orasi ikki to'rt olti harakat cho'zib o'qisangiz bo'ladi ko'rdiz mana buni shu yerni o'zida ham tahlil qilib qo'ysak bo'ladi lekin baribir daftarda ham ozgina ko'rib ketamiz chunki siz yozasizku shuning uchun daftarda ham hozir mana yozilishini sharhlanganini ozgina ko'rib ketamiz qarang mana hop hozir biz daftarimizni mana bu yerda ekan mana vasli ham so'z boshidakeladi a o'qilyapti ma bor hozir aytganimiz izhor m chunki bildirib o'qiladi keyin bu yetda romiz yuyg'ona o'qiladi roni aytmamiza boya ro yuyg'oni o'qiladi hamda bu yerda mad muttasil to'rt harakat cho'ziladi keyin bu yerta mad oriz nima qilamiz buni mad orizda buni olib tashlab o'rniga sukun qo'yamiz un deb o'qiladi endi shuni hozir qur'oni karimda endi nima qilamiz birgalikda sizlar bilan o'qilishini eshitamiz rolar qayerlar o'zi qur'oni karim tajvidda rangli holatda beriladi shundan osongina bilib olsak bo'ladi demak eshitamiz hop oltinchi oyatimizni ham sizlar bilan eshitib işte oldik endilikda yettinchi oyatimizga tushamiz yettinchi oyatimizni keling daftarda bir sharhlab olaylik keyin yana qur'onga tushamiz ho'p yettinchi oyat yettinchi oyatimiz mana bu yerda joylashgan valam bitta mni bildirib o'qiymiz chunki m harfidan so'ng m va b yo'qmi demak m bildirib o'qiladi valam na keyin bu yerda yana mattabiy ikki harakat cho'ziladi keyin nal bo'ladi bu yerda vasihamiz yana shu so'z o'rtasiga o'qilinmaydi nal ma ikki harakat yana keyin yerda u qolib ketibdi yana shu nima qilamiz mat oriz bitta sukun qo'yamiz shunda ikki to'rt olti harakat cho'zib o'qiladi ko'ryapsiz qoidani bilsangiz unchalik qiyin emas tez tez o'qib ketaverasiz endi shuni hozir yana bir bor qur'oni karimdan tez tez aytib ketamiz hamda birgalikda o'qilishini eshitamiz ho'p qarang mana bitta qoida yo'q ikki harakat cho'ziladi vasli vaslihamiz o'qilmaydi nal ma hamda yana bu yana ikki to'rt olti harakat cho'zib o'qiladi demak diqqat bilan o'qilishini eshitamiz <Sessizlik> ana <Sessizlik> <Sessizlik> sizlar bilan xudo xohlasa maun surasini qo'ldan kelgancha sharhlab berdim qiroatlarni abdulbosqori qobilov o'qigan qiroatlardan foydalandik lekin siz agar telegram kanalimizga ulangan bo'lsangiz biz boshqacha qirotlarni ham telegram kanalimizga tashlab boramiz telegram kanalimizga ulanmaganlar shu videomizni tagida link bor telegram kanalga ulanish degan shu orqali bemalol ulanib olsangiz bo'ladi azizlar bugungi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi keyingi darslargacha salomat bo'ling